Ota-onani rozi qilishlikning 7ta yo'li. Ishlaringizda ularning maslahatlarini oling. Ularning sizga yoqmaydigan so'zlari, harakatlari, fe'llariga sabr qiling. Ulardan so'rang, chiroyli yumshoq so'zlar bilan muomala qiling. Ehtiyojlarini qondiring. Ularni tabassum qilishlariga, kulishlariga harakat qiling. Ular uchun qadrli insonlarga g'amxo'rlik ko'rsating. Tashqariga chiqsalar, birga chiqing, hamroh bo'ling. Barchamizga ota-onalarimizni rozi qilishlikni Alloh nasib qilsin.